Uy buzulgan urganchliklar 26 iyul kechasi katta yo'lni to'sib qo'yishi ortidan kompensatsiya pullariga ega bo'ldi. 26 iyul kuni bosh vazir Abdulla Aripov prezident Shavkat Mirziyoyevning topshirig'i bilan Urganchga yetib borgan. Bosh vazir uyi buzilgan aholi bilan uchrashib, ularga kompensatsiya pullari ertalabgacha to'liq berilishini ma'lum qilgan. 26 iyul kechasi bir necha ming odam Urganch Xonqa yo'lini to'sib qo'ygan. Ular 1.5 oy oldin buzib tashlangan Urganchdagi Oshxobod mahallasida uylari uchun kompensatsiya pullari berilmay kelayotganiga norozilik bildirishgan. Uyi buzilgan xorazmlikning BBC'ga ma'lum qilishicha mahalliy hokimiyat ularning Urganch shahri markazidagi mahallasini buzib 400 dan ortiq xonadonni chaylalarda qoldirgan. 26 iyun kuni va'da qilingan pullardan odamlarga 5-8 million so'mdan bera boshlashgan. Biroq tuzilgan shartnomada 50% berilishi ko'rsatilgan bo'lgan. Guvohlardan birining aytishicha, va'da qilingan pulning o'rniga arzimas pul berilishi odamlarning sabr kosasini to'ldirib yuborgan. Shundan so'ng 800 ga yaqin odam hokimiyat tomonidan qurib qo'yilgan palatkalarni buza boshlagan. Tibbiyot punktidan boshqa barcha chodirlar buzib tashlangan. Ularning ichida uchastkovoy o'tiradigan palatka ham bo'lgan. Chodirlarni buzish qo'qqisdan boshlanib ketgan va yarim soatning ichida buzib bo'lingan. Chodirlar buzilgan joyni militsiya xodimlari o'rab olgan. Biroq hodisa joyiga yetib kelgan viloyat ichki ishlar boshlig'i militsiya xodimlarini chetga o'tib turishga buyurgan. Keyin militsiyalar chetga chekindi. Odamlar birlashib Urganch Xonqa yo'lini to'sib qo'ydi, deydi guvoh. Yo'l to'silgach unga o'tishga harakat qilgan Matiz rusumli mashinaning oynalarini sindirishgan. Shundan so'ng ichki ishlar xodimlari yo'l to'silgan joyning ikki tomonidan 2 chaqirim uzoqlikda mashinalarni to'xtatishgan va ularni boshqa joyga yo'naltirib turgan. BBC manbasining aytishicha voqea joyiga viloyat hokimi Farhod Ermanov yetib kelgan. Viloyat hokimi kelib, va'dalar berib tarqatishga uringan, ammo odamlar tarqalmagan. Keyin o'sha yerdagi oqsoqollar o'rtaga tushib, odamlarni tarqatishga erishgan. 27 iyul kuni ertalabdan voqea joyiga yetib kelgan viloyat hokimi muammoni 10 avgustgacha hal qilishni va'da bergan. Tushdan so'ng bir kun oldin odamlar tomonidan yiqitilgan chodirlar oldiga prezident Shavkat Mirziyoyevning topshirig'i bilan bosh vazir Abdulla Aripov yetib kelgan. Bosh vazir bilan uchrashgan guvohlarning aytishicha Aripov muammoni hal qilishga va'da bergan va o'zi bilan kompensatsiya uchun pul olib kelganini hamda ertalabgacha pullar tarqatilishini bildirgan. Shundan so'ng bosh vazir Xorazm viloyat hokimligida buzilishlar masalasiga bag'ishlab selektor yig'ilishini o'tkazgan. Telegramdagi davletov.uz kanali Urganch shahar hokimi va shahar prokuroriga hayfsan berilganini aytmoqda.